Colby Covington Makhachevga qarshi jang oldidan qattiq gapirdi. Mahmud Murodov Irji Prohaska uchun eng qiyin raqib kim ekanligini aytdi. Dmitri Bivolning chempionlik kamariga da'vogar oktyabr oyida aniqlanadi. Assalomu alaykum qadrli sport ixlosmandlari. O'zbek boks MMA kanaliga xush kelibsiz. Do'stlarim, hozir sizning e'tiboringizga yuqorida aytib o'tilgan yangiliklar va bir nechta qo'shimcha yangiliklarni ham aytib o'taman. Siz bo'lsa har doimgidek videorolik oldidan bittagina like ni bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Bahodir Jalolovning navbatdagi raqibi kim? Bo'yi 2 metrdan baland, Pekin Olimpiadasi ishtirokchisi. Super og'ir vazn toifasidagi charm qo'lqop ustamiz Bahodir Jalolov kuni kecha dunyoning eng kuchli promotionlardan biri Top Rank bilan shartnoma imzolagandi. Jalolov yangi promotiondagi ilk jangini Anorio de Evaremega qarshi o'tkazadi. Ma'lumot uchun Anorio de Evaremening bo'yi 2 metr 1 santimetrni tashkil etadi. Ayni paytda nigeriyalik bokschining huquqlarini LPMG Promotion himoya qiladi. Uning professional boksdagi rekordi 22 ni tashkil qiladi. Nigeriyalik bokschining janglarining faqatgina bittasi to'liq davom etgan. Qolgan janglarda Anorio de yo o'zini nokaut qilgan yoki o'zi nokaut bo'lgan. Mahmud Murodov Irji Prohaska uchun eng qiyin raqib kim ekanligini aytdi. Ankalaevga uzoq muddatli tanaffus sabab kamar uchun jang berishmaydi deb o'ylayman. Prohaskaga Blachwich Pereira jangi g'olibini berishlari mumkin. Ammo 2-3 oydan keyin yana tayyorlanish qiyin bo'ladi. Agar Pereira yutsa chiqishi mumkin. U aqldan ozgan. Prohaska uchun Pereira bilan jang varianti yaxshi. Ankalaev Prohaska uchun eng yoqimsiz raqib, chunki u ham stoykada, ham kurashda jang taklif qilishi mumkin. Men Prohaska bilan sparring o'tkazganman. Uning qanchalik baquvvat va universalligini bilaman. U noodatiy jangchi, undan nimani kutishni ham bilmaysiz. Men dunyo bo'ylab ko'p joylarga bordim, ko'pchilik bilan birga ishladim, lekin unday jangchi yagona deydi Mahmud Murodov. Colby Covington Islam Makhachevga qarshi ehtimoliy jang oldidan qattiq gapirdi. Makhachevga qarshi jang haqida nima deysiz deysizmi? Avstraliyalik pakananing, ya'ni Aleksandr Volkanovskiyning u bilan nimalar qilganini ko'rdingizmi? U men uchun mayda bir chumoli xolos. Makhachev 5 raund davomida undan qochib yurdi. Yarmorta divizion esa haqiqiy erkaklarning joyi. Bu yerda faqatgina dunyoning eng zo'rlari jang qilishadi. Biroq bu g'oya menga yoqyapti. Amerika Rossiyaga qarshi bu katta jang bo'lardi. Biroq raqobatdoshlik bo'lmaydi. U mening kurashlarimga turib bera olmaydi va mendan yuqorida ham bo'lmaydi deydi Colby Covington. UFC jangchisi Conor McGregorning menejeri Odi Attar mijozining qachon oktagonga qaytishni rejalashtirayotganini ma'lum qildi. Yoddan chiqarmaslik kerakki, janglarda juda faol qatnashib yurgan paytida Conor doping uchun juda ko'p tekshirilgan jangchi hisoblanadi. UFC va USADA bilan doimiy muloqot olib boryapmiz. Barcha ishni to'g'ri amalga oshiryapmiz. Men bu aytishim mumkin bo'lgan yagona gap, u 2024-yilda oktagonga qaytishni rejalashtiryapti deydi Attar. Sean Strickland Adesanya bilan jang uchun shartlarni ma'lum qildi. UFC o'rta vazn toifasi reytingida 6-chi o'rinni egallab turgan Sean Strickland kamar uchun Israel Adesanya bilan jang qilish niyatida. Biroz avval yelkasidan jarohat olgan Drix Duplessis jangda qatnasha olmasligini ma'lum qilgandan keyin Adesanya raqibsiz qolgandi. Balki men buni istamayotgandirman deyish ham mantiqan noto'g'ridir. Ammo men erkakman, qo'rqoq emasman. Agarda to'lash niyatingiz bo'lsa, mening ham narxim bor. Pulingiz bo'lsa tiking, hozir ham u bilan urushaveraman. Drixdan farqli, men u kabi aqlli emasman. Menda hammasi maksimal darajada oddiy. To'lang, jang qilishga tayyorman deydi Strickland. Do'stlarim, buguncha sizning e'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. O'ylaymanki, sizlarga ma'qul bo'ldi. Bizning kanaldan yiroqlashmang, ertangi videolarda ko'rishguncha.